Sumayya Muslima degan opamiz bid'at emas haqida yetarlicha aytdi deb o'ylayman, boshqa yozmanglar debdi. Endi buni 40 kun tinmasdan, 40 kecha 40 kunduz gapirsak ham tushunmaydigan odamlar yana yozaveradi, boshqa qilaveradi. Bu o'zi mana shu yozib, to'polon qilib, shuna qilish o'zi bid'at. Dinda musulmonlar bir-birini kavlash uchun nafrat paydo qilish bid'at o'sh. Payg'ambar alayhissalom umrlarini bunga sarflamagan, sahobalar, tobeinlar umrlarini bu uchun sarflamagan. Shu uchun kechki odamlarni postlarini, videolarini istab shuni tagiga har balo deb yozib yurish, mana shu umrini harom narsaga sarflayotgan odamlar, mana shu odamlar. Kofirga kurash, mana baraka top ko'r. O'lsang ham shahid bo'lasan. Olib borib qamab qo'ysa ham bir iymoning bilan maza qilib o'tirasan. Musulmonni kavlab nima qilasan deyman, mana mendan shaxsiy so'rasa. Oyatu harom deyapti, ochiq musulmonga qarshilik qilishlikdi. Ya'ni bo'lib ham musulmonni da'vatiga qarshilik qilishlikdi, ochiq harom degan. Payg'ambar alayhissalom birovlarning aybini izlamagan Alloh o'zingni uyingdagi ishing bilan ham sharmanda qilib qo'yadi degan payg'ambar alayhissalom. Shuning uchun kelinglar musulmon bo'lib, kamchilik qilayotgan musulmonlar haqida gaplashaylik. Kamchilik qilayotgan musulmonlarni ham musulmon birodarimiz deb qabul qilsak, gunohkor olamizmi, savob olamizmi mana? Mana zo'r tema shu musulmonni kavlayotgan birodarlarimning hammasiga savol. Kamchilik qilayotgan, xato qilayotgan, mayli harom ishni qilayotgan musulmonlarni aytaylik. Kim bular? Harom ishni qilsa, gunohkor musulmonda. Allohga tavba qilsa, ertaga Alloh xohlasa kechiradi. Boshqa musulmonlar nima qiladi desa, buni haromdan qaytarish kerak. Bittasi harom qilayotsa ko'chaga chiqib olib, minbarga chiqib olib, baqirib, haromligini aytib, hamma yoqqa buni ochilmagan qirralarigacha ochib berishlik emas. Shuni haromdan borib tiyish kerak, qo'lidan ushlash kerak. Qo'lingdan kelsa qo'lingdan tiyib qo'y, bo'lmasa tiling bilan tiyib qo'y. Lekin kurashish kerak, kim bilan desa Allohning dinini dushmanlari bilan kurashish kerak. Ochig'i ular, basharasi ham tilidan ham ochiq aytyapti dushmanligini. Lekin qiziq joyi shunaqa dushmanlarni yoniga kelganda sichqonning uyi 1000 tanga bo'lib qoladi shunaqa odamlarga. Biror marta kofirni yuziga chiqib ochiq bir baralla aytganini eshitmaymiz. Lekin musulmonlarni orqasidan shunaqa qiladi. Mana shunaqa narsalarda ehtiyot bo'laylik birodarlar. Ertaga zararimizga hujjat bo'lib qolmasin Alloh subhanahu va taoloning huzurida.